Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan organik qishloq xo'jaligiga o'tishning bosqichlari bo'yicha gaplashamiz. Ya'ni organik qishloq xo'jaligiga o'tish bugungi kunda bizga nima uchun kerak va shunga o'tish uchun biz nimalarga amal qilishimiz kerak? Bundagi prinsiplar, tamoyillar haqida gaplashamiz. Bu bo'yicha rejamiz organik qishloq xo'jaligiga o'tishning bosqichlari. Ikkinchi rejamiz organik qishloq xo'jaligiga o'tishning o'sha xususiyatlari bo'yicha biz bilan gaplashamiz, ya'ni organik qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish va bugungi kunda O'zbekiston bunga qanchalik tayyorlik darajasi bo'yicha bugungi taqdimot orqali sizlar bilan tanishamiz. Bugungi kunda respublikamiz prezident tashabbusi bilan, ya'ni organik dehqonchilikka bo'lgan, ya'ni O'zbekistonning hozirgi kunda kirib kelish kerakligi, hozirgi kunda an'anaviy sharoitda yetishtirilayotgan meva-sabzavot mahsulotlariga qaraganda dunyo bozorida, nafaqat O'zbekistonda, balki dunyoda ham, ya'ni organik dehqonchilikka bo'lgan talab ortyapti. Bu borada meva sabzavotchilik alohida o'rin tutadi. Xo'p, meva sabzavotchilikda bu organikaga o'tish nima uchun kerak edi? Birinchidan, mevalarimiz tarkibida pestitsid qoldiqlari oxirgi vaqtda ko'p yetishtirilyapti. Yerlarimizda esa mineral o'g'itlar ko'payib, ya'ni organik o'g'itlar kam miqdorda ko'rsatildi. Bu aniqlash statistika ma'lumotlari edi. Mana ko'rayotgan chorva. Bu yerda nima uchun chorva ko'rinyapti? Sabab bugungi kunda mana shu qoramonlardan chiqayotgan go'ng, ya'ni chirigan, chirmagan va yarim chirigan go'nglar hisobiga bu qoramonlarni ko'paytirib, o'shalardan tabiiy chirindi, ya'ni tabiiy go'ngni olib, ya'ni chirigan holatda yerga berishga alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Organik meva sabzavotlarni yetishtirishda bu asosan tabiiy ekinlarni yetishtirishga, ya'ni uzviy bog'liq bo'ladi. Tabiiy ekinlarni yetishtirish o'simliklarni xilma-xilligi va hosildorligini oshirish, zararkundalar, begona o'tlar va kasalliklarga qarshi kurashish uchun organik tizimlarni o'z ichiga oladi. O'zi organik mevachilik yoki organik sabzavotchilik nima? Buni tarkibiga mineral o'g'itlar kirmagan, ya'ni asosan organik o'g'itlardan foydalanilgan, pestitsid, insektitsid, bular foydalanmay, ya'ni tabiiy bo'lgan brakon, entomopak, ya'ni o'g'itlarimiz bor, nitrogen bor, fosfor bakterigen, biz mineral o'g'itlarni o'rniga, ya'ni biologik bo'lgan o'g'itlarni foydalanishimiz kerak bo'ladi. Begona o'tlar va zararkundalarga qarshi kurashda ham qishloq xo'jaligida bir qancha eng asosiy bizni bo'ladigan tadbirlarimizdan biri agrotexnik tadbirlarni vaqtida amalga oshirishimiz kerak. Agrotexnik tadbirlar nima? Bu yerga ishlov berish, begona o'tlarga qarshi kurashish, shakl berish, kasallik zararkundalarga qarshi kurashish, sug'orish, o'g'itlash, bularni barchasi agrotexnik tadbirlarni o'z ichiga oladi. Endi qachonki biz tuprog'imizga yaxshi biz qaraydigan bo'lsak, ya'ni tuproqning strukturasini oshirishga yaxshi hissa qo'shadigan bo'lsakgina biz tuproq unumdor va strukturalik jihati yaxshi bo'ladi. Masalan, Toshkent viloyatini tuprog'i og'ir qumoq tuproq bo'lganligi sababli bu yerda asosan ko'pchilik sug'orish ishlari an'anaviy sharoitda olib boriladi. Endi esa organik usulda, ya'ni ko'paytirishda asosan tomchilatib sug'orishga ko'proq e'tibor beryapti. Organik dehqonchilik bu tuproqni boyitishimizda asosan mineral o'g'itlar bilan emas, balki organik, masalan, go'nglarimiz, kompost yoki go'ng shaltoqlari bilan to'yintirib borishga alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Davlatimiz rahbari ta'kidlagandek, bufer zonalar va ish yuritish tizimini bugungi kunda keng isloq qilishimizga, ya'ni chorlayapti. Bu yerda masalan prezidentimiz, ya'ni organik mahsulotlarni bu meva sabzavotdan tashqari, ya'ni paxtaga ham qo'llashni targ'ib qildilar, chunki bu yerda kasallik zararkundalarini ko'proq o'sha paxta bilan ishlayotgan paytda tushadigan shiralarga ham qarshi asosan biologik bo'lgan, ya'ni preparatlardan foydalanish bo'yicha o'zlarining tavsiyalarini berib o'tdilar. Ekologik muvozanatni saqlash, albatta, organik
dehqonchilikda ekologiyaga alohida urg'u berishimiz kerak. Ya'ni organik dehqonchilik ekologik tizimlarga asoslangan bo'ladi. Dehqonchilik tizimining atrof muhitga ta'siri, yovvoyi tabiat va tabiiy yashash muhitini saqlashga e'tibor qaratish lozim. Organik dehqonchilik biologik xilma-xillikni oshiradi. Bu hosildorlik va chidamlilikni oshiradi va sog'lom dehqonchilik tizimiga o'tishga hissa qo'shadi. Adolatni saqlash bu qishloq xo'jaligida, ya'ni o'tishning asosiy bosqichlaridan hisoblanib, bu yerda organik dehqonchilikni insoniyatda ham, boshqa tirik mavjudotlarda ham umumiy sayyoradagi adolat va adolatni saqlash orqali amalga oshiriladi. Bizning ya'ni organik qishloq xo'jaligiga o'tishning bosqichlari, ya'ni tamoyili va prinsip haqida gaplashamiz. Bunda har bitta ekin turi va undan tarkibidagi mineral moddalar, uni tarkibidagi vitaminlar haqida hozir ularni keltirayotgan jarayonlari, ya'ni laboratoriya sharoitida pestisid qoldiqlaridan, ya'ni ortiqcha o'g'it qo'llanmasdan ham sifatli shirin bo'lgan meva olishimiz mumkinligi haqida. Bugungi kunda asosan mana mevali daraxtlarga, ayniqsa me'yordan ortiqcha sug'orish oqibatida uzumlar yoki olma, anor, boshqalar o'zini qarsildoqlik xususiyatini yo'qotyapti. Bu nima hisobiga? U me'yordan ortiq suv ichyapti. Bir yil davomida mevali daraxtlar aslida 8-10 martaga suv ichadi. Bu tuproq iqlim sharoitiga qarab. Chunki mevalar haddan ortiq suv ichadigan bo'lsa, o'zidagi ham qand miqdorini, ham undagi qarsildoqlik xususiyatini yo'qotib boradi. Ekologik muvozanat prinsipi. Bu yerda ekologik dehqonchilikni dunyodagi eng ekologik muvozanatni saqlash tarafdori bo'lganligi va bu yerda ekologiyani asrab-avaylash, bu yerda an'anaviy dehqonchilik bilan organik dehqonchilik bo'layotgan joylardagi o'zaro uzviylikni, ya'ni uzviylikni bog'lagan holat ishlab chiqishga qaratiladi, chunki bizni bog'larimiz qanday joylashgan, ya'ni dunyodagi bog'larga nisbatan bizda qanaqa, bizda 1 gektar yer bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerda ham olma, ham noyk, ham shaftoli ekiladi. Bunda nimaga erishamiz? Bu jarayonda bir-birini kasalligi o'tadi, chunki har birini o'zini o'g'itga bo'lgan, suvga bo'lgan, qarashga bo'lgan, ya'ni shakl berishga bo'lgan har birini o'zini tadbiri bor. Ya'ni o'zi xohlagan narsani vaqtida bo'lmaydi. Organik mevachilikda o'sha bog'iga olma, noyk bo'lsa noyk ekiladigan hudud bo'ladi. Halol bo'lish prinsipi, ya'ni bu organik dehqonchilikka o'tishning eng asosiy bosqichlaridan bo'lib, bu halol bo'lish prinsipi. Bunda qishloq xo'jaligida organik ishlab chiqarish usuli ishlab chiqaruvchilardan, ishlab chiqarish ishchilaridan, chakana sotuvchilardan, savdogarlardan va nihoyat iste'molchilardan atrof muhit va hayot shakllariga nisbatan halol va adolatli bo'lishni talab qiladi. Ta'sirjon bo'lish prinsipi. Endi dehqonchilikda, asosan organik dehqonchilikka o'tishda bu ta'sirjon bo'lish bizga nima uchun kerak? Bu qishloq xo'jaligini barcha sohalarida, bunda organik qishloq xo'jaligida ishlab chiqarish usuli odamlarning salomatligi va ular yashaydigan atrof muhit muhofaza qilish uchun mas'uliyat hissini talab qilishi bilan o'zining ta'sirjonlik prinsipini namoyon qiladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.